bugun dasturimizda prezident farmoniga binoan ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi iyundan boshlab byudjet tashkilotlari xodimlarining ish haqi o'n ikki foizga oshirildi farmonga ko'ra bazaviy hisoblash miqdori uch yuz ming so'm deb belgilandi shu kundan boshlab yo'l harakati qoidalarini buzganlik uchun jarimalar miqdori ham oshirildi jumladan xavfsizlik tamaridan foydalanish qoidalariga rioya etmaganda bir yuz ellik ming so'm texnik ko'rikdan o'tkazilmagan tibbiyot kusuchasini jihozlamaganda bir yuz ellik ming so'm tegishli hujjatlarsiz transport vositalarini boshqarganda uch yuz ming so'm majburiy sug'urta qilmaganligi uchun uch yuz ming so'm svetoforning taqiqlovchi signaliga bo'ysunmasdan o'tganda olti yuz ming so'm to'xtash yoki to'xtab turish qoidalarini buzganda olti yuz ming so'm belgilangan harakat tezligini soatiga yigirma kilometrdan oshirib yuborilganida uch yuz ming so'm soatiga yigirma kilometrdan ortiq lekin qirq kilometrdan ko'p bo'lmagan kattalikda oshirilib yuborilganida bir million besh yuz ming so'm belgilangan harakat tezligini soatiga qirq kilometrdan ortiq kattalikda oshirilib yuborilganida ikki million yetti yuz ming so'm hurmatli haydovchilar yo'l harakati qoidalariga rioya qiling siz bilan bugun informatsion axborot ah kanali bo'ldi kanalimizga obuna bo'ling video xabarlarimiz sizga manzur bo'lgan bo'lsa layk like bosishni unutmang fikr va mulohazalaringizni albatta kommentariyada qoldiring so'nggi yangiliklarni biz bilan kuzatib boring